Deizmga ko'ra olam nima uchun yaratildi? Deizm haqidagi mazkur 3-chi darsimiz yana deist bilan suhbat shaklida bo'ladi. Unga murojaat qilamiz. Sen ishongan yaratuvchi, biz Alloh deydigan zot. Bu olamni nega yaratgan? Ya'ni turfa naqshlar bilan bezalgan qushlar, kapalaklar, gullar, daraxtlar va boshqa barcha borliqlar nima uchun yaratilgan? Zinhor biror maqsadsiz, shunchaki dema. Zero bu olamning yaratuvchisi hikmat egasidir. Yaxshilab qara. Dunyodagi hamma narsaning ma'lum vazifasi, xususiyatlari bor. Bekorchi, behuda narsaning o'zi yo'q. Bu ham yaratuvchimizning hikmat sohibi ekanini isbotlaydi. Shunday ekan, qaysi jur'at bilan bu olamning yaratilishida biror g'oya yo'q, shunchaki yaratilgan deysan. Modom sen yaratilish g'oyasidan bexabarsan, u holda biz o'rgataylik. Mazkur g'oya quyidagicha. Har bir kamolot va chiroy sohibi o'z kamoli va jamolini ko'rsatishni xohlaydi. Ayni sir sababli Alloh ham kamoli va jamolini oshkor etish uchun bu olamni yaratdi. Mavjudotlarning turfa rang, turli shakl va suratda yaratilishi, hikmat bilan o'ralishi ham ana shu sirdandir. Yaratuvchimiz o'zini tanitishni, bildirishni iroda etdi va payg'ambarlar kitoblar yubordi. Aks holda biz uni tanimagan bo'lardik. Masalan, yaratuvchini Alloh dedik. U zotning Alloh ekanini bizga payg'ambarlar o'rgatdi. Bir o'ylab ko'r. Payg'ambarlar bo'lmaganida yaratuvchimizning qanday atalishini ham bilolmasdik. O'zini oshkor etish uchun bu olamni yaratgan va shu sababli har bir mavjudotni turfa naqshlar ila bezagan zotning hatto ismini ham bildirmaganini qanday qabul qilasan? O'zini oshkor etish uchun shuncha mavjudotni bor qilgan zot nega tanilishning eng qisqa yo'lini tutmasin va payg'ambarlar kitoblar yubormasin? Agar Alloh faqat o'z mavjudiyatidan xabardor bo'lishimizni xohlasa edi, olamni va borliqlarni bunchalar ziynatlamasdi. Zero bitta gulga boqib ham yaratuvchining borligini bilamiz. Ammo Alloh bitta gul bilan kifoyalanmadi. Yer yuzini to'shama, bahorni esa o'sha to'shamaga guldasta qildi. Demak, faqat borligini oshkor qilishni emas, ism va sifatlari bilan bilinishni iroda etdi. Bu esa payg'ambarlarning yuborilishi, ya'ni Alloh o'zini xos elchilari vositasida tanitishi bilan amalga oshadi. Agar elchilari bo'lmasa, u zotni taniy olmasdik, hatto noto'g'ri tanirdik. Masalan, senga shunday savol bersam. Ishongan yaratuvching uxlaydimi? Yeb ichadimi? Jufti bolalari bormi? Shu va shunga o'xshash savollarga yo'q deya olish uchun vahiy keltirgan payg'ambarlarga va Alloh o'zini tanitgan kitoblarga muhtoj emasmisan? Xira aqling bilan bu savollarga qanday javob qaytarasan? Xulosa shuki, Alloh taolo bu olamni o'zini bilishimiz uchun yaratdi. Mavjudotlarni turfa-turfa ziynatlash bilan ularga tajalli etgan ism hamda sifatlari haqida fikr yuritishimizni istadi. Bularning sodir bo'lishi uchun esa albatta payg'ambarlar yuborilishi va kitoblar tushirilishi shart. Chunki inson aqli bilan bir yaratuvchini topsa ham, uning ism va sifatlarini to'g'ri kashf eta olmaydi. Hatto ko'pincha xatoga yo'l qo'yadi. Olovga, sigirga, yulduzlarga va boshqa turli ashyolarga sig'inadiganlar so'zlarimizga misoldir. Bir payg'ambar kelmasa, odam shunday adashadi. Sigirni ma'bud deb gumon qiladi. Tabiiyki, bu olamni yaratgan zot bunday xato qilishimizga izin bermaydi va o'zini bizlarga munosib ravishda tanitadigan payg'ambarlarni yuboradi. Yuborgan ham. Kuppa kunduz kuni quyoshni tan olmaslik qanchalik telbalik bo'lsa, mazkur haqiqatni inkor etish undan ham ortiqroqdir.